Apelatsiya instansiya sud hayatda hukm qiladi. Jinoyat ishlari bo'yicha Tomli tuman sudining 2025-12 dekabrdagi Qobilov Shohruh Qobul o'g'li Jinoyat kodeksi 118-moddasining 4-qismi bilan aybsiz deb topilsin va oqlansin. Uning harakatlarida jinoyat tartibi bo'lmaganligi sababli jinoyat ishi Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasining 2-bandiga muvofiq tugatilsin. Qobilovga nisbatan qo'llanilgan ehtiyot chorasi bekor qilinib, sud zalidan qamoqdan ozod qilinsin. Mana bugun Navoiy viloyati apellyatsiya hay'ati tomonidan himoya ostida bo'lgan Qobilov Shohruh Qobulovga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi ko'rib chiqildi hamda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 118-moddasi 4-qismi bilan qo'yilgan ayblov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasi 2-qismiga binoan to'liq oqlandi. Viloyat oliy sudida bor ekan mana. Vatanimga shukronlar aytaman. Hamma qonunlarimiz odamiylikka kelib chiqdi va ushbu hozirgi mana shu Navoiy apellyatsiya sudida o'z kuchini topdi. Bu uchun alohida prezidentimga rahmat. Apellyatsiya sud hay'atida odilona ko'rilib, insonni mana adolat, hamma haqiqat yo'nalishida mana oqlanib chiqdi. Bu uchun alohida vatanimga va prezidentimga rahmat aytaman va ushbu apellyatsiya sudiga alohida rahmat aytaman. Hamma narsani qonuniy taraflama ko'rib chiqdi, hech qanday kamchiliklar qolmadi.